176 savolga qaraymiz elektronlar soni o'zaro teng bo'lgan uglerod to'rt oksidi va azot aralashmasining vodorodga nisbatan zichligini aniqlang debdi de. demak bizda uglerod to'rt oksidi bor va azot aralashmasi bor vodorodga nisbatan zichligini aniqlashimiz kerak elektronlar soni o'zaro teng hech qanaqa son berilmagan shuning uchun so 2 ni 1 mol olaman o'zimdan so 2 ni 1 mol olgan vaqtim unda 22 mol elektron bo'ladi ya'ni 6 mol uglerodda va 16 mol kislorodda qo'shsam jami 22 mol elektroni bor so 2 bilan azotda elektronlar soni teng deganligi uchun ikkalasida ham 22 moldan elektron bo'lish kerak 22 mol elektron saqlagan azotning molini topib olsam bo'ladi azotni bir moli tarkibida 7 karra 2, 2. 14 mol elektron saqlaydi ya'ni 1 mol azot 14 mol elektron saqlaydi 22 mol elektron saqlagan azotning moli qancha 14 ga bo'lsak 1.57 mol ya'ni 1.57 mol azot bo'ladigan bo'lsa so 2 va azotda ikkalasida ham yigirma ikki moldan elektron ya'ni teng bo'ladi mollarini topib oldik mollari orqali massasini va jami molяr massasini topib vodorodga nisbatan zichligini aniqlashimiz kerak bu joylar sizga qiyinchilik tug'dirmaydi adashmasam chunki ancha ishladik demak topamiz qirq to'rt qo'shamiz bir butun ellik yetti mol azotni massasini topishimiz kerak u ham xuddi shuncha chiqsa kerak ya'ni qirq to'rt qirq to'rt bo'ladi ya'ni mana bu joydan topsak qulayroq bo'ladi bir butun ellikyettidan yigirma sakkiz ko'paytirilgandan ko'ra bir mol azot yigirma sakkiz gramm keladi proporsiya qilib ishlasak bo'ladi e'tibor beringlar beringlaro'n to'rtdan yigirma sakkiz ikki barobar farq qilsa yigirma ikki elektron bo'lsa massasi ikki barobar farq qiladi ya'ni qirq to'rt gramm bo'ladi yigirma sakkizni yigirma ikkiga ko'paytirib o'n to'rtga bo'ldim qirq to'rt gram chid yani yigirma sakkz gram azotda o'n to'rt moll elektron bor yigirma ikki mol elektron saqlasa azotni massasi qancha dedim qirq to'rt qirq to'rt sakson sakkiz bo'ldi bo'laman jami moliga so ikki bir mol azot bir butun ellik yetti mol shunda ikkalasining o'rtacha malyar massasi kelib chiqadi topamiz sakson sakkizni ikki butun ellik yettiga bo'lishimiz kerak sakson sakkiz bo'lamiz ikki butun ellik yetti kelib chiqadi o'ttiz to'rt butun ikki o'ttiz to'rt butun ikki kelib chiqdi vodorodga nisbatan zichligini aniqlang degan shuing uchun ikkiga bo'lib yuboramiz bo'lsak o'n yetti butun bir bo'ladi bular yaxlitlab yuborib o'n yetti deb olgan javobni demak javob o'n yetti b javob bo'ladi